Salom, do'stlar, mani kanalimga, Muhamdas kanaliga xush kelibsizlar. Men просто ukamni telefonidan sizlarga bitta loyiha ko'rsataman. Kimdir telefoniga, конечно же, kod qo'ygisi keladi, parol, да. Va mana bu настройка larga kiramiz. Настройка ga kirib, mana bu yerga tushamizda, sal pastroqqa tushib, mana shu yerdan parol topishimiz kerak qayerdadir. Hop. Hop, bizni mana экран блокировки. Pastga tushasizlar va "Изменить экран блокировки" ni bosasizlar. Eng tepadagi, mana. "Изменить экран блокировки". Hop. Mana buni bosasizlar. Buni yo'q, buni bosmaysizlar. Qayerdan bosardi? Экран блокировки. Hop. Hop. Manda, конечно же, ishlamayapti. Sizlarga boshqa лайфхак ko'rsataman. Mana, masalan, sizlar "Жемчужина класс E" ashyolasini qidira olmayotgan bo'lsanglar, конечно же, yoki наоборот, kanal ochyapsizlar va mana bu yerga bosasizlar. Va mana bu yerda videolaringlar ko'rinadi. Agar sizlar video olmoqchi bo'lsanglar, plyusga bosasizlar va mana bu yerda qilgan ish qilib, конечно же, Если ваш автомобиль врежет olasizlar. Va, конечно же, kanalni ham o'chirib Ukang urushni biladimi? Ey, yetadi. Ko'ramizda, yig'lab ketmasin. Va shunaqa. Xayr, do'stlar, подписка ni bosish unutmanglar. Behind the scenes.